Ana dostlar, Sanjar akamızdan birga trekkerda ko'rgan boryapmiz mana akamiz bilan. Bugun xudo xolasa chiroyli video bo'ladi. Trekker muxlislar uchun trekkerda chiroyli qilib chiqarib beramiz, obzor qilib. Ko'rasizlar, like bosasizlar, tarqatib yuborasiz. Sizlarga simrama deb qo'ying. Xudo xolasa mana trekker otdi, xonadoniga kelyapman. Men ofisda namusim ko'rib chiqdim, mana uyga keldim. Xudo xolasa trekker otdi, tanishtirib obzor qilib chiqaramiz. Ikrom Qozon davlat tomonlari o'zlari ham kelgan. Şimdi hazır bana tarafı kuzatıp arayınlar, like olsun unutmayın. Bıttı sizlerle kutlamız. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana biz hozir xudo xolasa Xudoyberdi aka Qassob akamizni katta o'g'illari Ulug'bek jo'ramizni xonadoniga tashrif buyurdik. Mana xudo xolasa Sanjarbek, Ikrom polvon Boyut polvonlardan Sattar aka, Sattar polvon. Mashhur Shomurat aka bordi. Shomurat aka rahmat, Xudo rahmat. Shahdo'l Sattar aka polvonimiz. Sattar aka yerimizni, yurtimizni ot choptirib yurgan polvonlardan Xudo xolasa mana tashrif buyurdik. Ikrom polvon, yetrekka oldiga boshlaysiz. Otni oldiga boshlab o'zingiz. Xudo xolasa. Keyin Sattar aka. Polvondan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maşalloh. Bu narga yotgan aka. Assalomu alaykum. Qadrli obunachilarimiz, bizni yaqindan kuzatib borayotgan ashaddiy muxlislar. Bugun mana Xudo xolasa Sirdaryo viloyati Boyovut tumani mashhur trekker otimizni mana turibdi. Nasib bo'lsa Xudo xolasa bugun chiroyli qilib efirlarni qilyapmiz. Bugun mana shu sizlarga ko'rsatib beramiz, baylovdan chiqqan Xudo xolasa buyilgi uloqlari haqida gaplashib otni sizlarga ko'rsatamiz. Mana oldimizda Ulug'bek akamiz turibdi. Ulug'bek akaga ham so'z navbat beramiz. Ulug'bek aka, siz ham gapirib to'xtalib o'tib keting. Mana yaxshi niyatda mana Xudo xolasa boqib chiqdik trekkerda. Xudo xolasa mana o'tgan yil qancha to'ylarda tashadi. Bu yil ham Xudo xolasa shu yaxshi niyat bilan qilyapmiz. Yaxshi niyatlarda chopadi. Yana bir oldimizda katta nomimiz bor. Mana shu to'rtta bolachalarimizga, ukamniki, meniki, ikkitamni o'g'illar, nevarachalar niyat qilganmiz, ko'pkari beramiz deb. Bizlar o'zi shu ko'pkariga qiziqamiz, chorovga qiziqamiz. Bu yil Xudo xolasa bersak, 3-chi ko'pkarimiz bo'ladi. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa. Xudo xolasa, inshaalloh o'sha kunlarga yetkazsa, zamonimiz tinch bo'lsin. Xohlasa beramiz, yangi yil atroflarida niyat qilib turibmiz. Bu yilgi qishki sezonda. Xudo xohlasa, u nima deydi? Oldingi to'ylarda Xudo xohlasa o'zimiz mehmon bo'lganmiz. Juda chiroyli katta uloqlar bo'ldi. Ikkalasi ham Xudo xohlasa qatnashib, o'zimiz otlarini kelganmiz. Yurtimizga kelmasdan, ayamasdan beradigan otboz jo'ralarimizdan, otboz akalarimizdan Xudo xohlasa nima deydi? Biz musulmon xalqi, o'zbek xalqlari serfarzand bo'lamiz-ku mana. Serfarzand mana shu bolalarimizni to'ylarda o'zlaringiz otbozlar, ham yurt, ham yurtlarimiz, hammamiz yurtdoshlar kelib, o'z hissalaringizni qo'shib ketasizlar. Xudo xolasa biz bilan qoling. Eldan olganimizni elga beramiz-da, mana Xudo xolasa Napoleon, Elbrus, polvon otlar choptirdik. O'shalarning solimlari kamiga mana trekkerning solimlari o'tgan qancha tuyalarga zoldi. Xudo xolasa Alloh nasib qilsa, o'sha solimlarni yana elga, xalqqa beramiz degan umiddamiz. Tashkilnaga yetkizsin, to'ylarga yetkizsin hammamizni. To'ylarga hammamizni yetkazsin. Mana do'stlar, bo'lmasa videoni boshladik. Ko'rasizlar, mashhur trekkerni bugun sizlarga ko'rsatamiz, baylovdan chiqqan hozir savotilishda. Rahmat. Iloj boricha guruhlarga tarqatingizlar, hamma ko'rsin. Trekkerni muxlislar bo'lsa, bugungi video sizlar uchun. Rahmat hammalarga, like bosingizlar. Iloj boricha tarqatib yuboringlar boshqa guruhlarga. Bayramingiz mubarak. Hurmatli obunachilarimiz, hurmatli ot sevuvchilar, mana siz kutgan sog'ini kutgan mana shu right boshlanadi. Mashhur trekker otni oldiga keldik mana. Trekker ot. Yo'q, o'sha. Oldiga boraveraymi bu? Ha, bemalol boraveraymi. Bu qo'chishlar. Mana Ikrom polvon. Otingiz. Ikrom akan o'zi chopadi mana. Ikrom aka bir tanishtiradi. Ikrom aka bir tanishtiring. Trekker bot. Hozir 11 yoshda. O'zimizga qo'shni davlatimiz Qirg'iziston davlatidan o'tib kelgan. Qirg'izistonga Rossiyadan kelgan ekan. Rossiyadan kelib Qirg'izistonga, Qirg'izistondan bizga o'tib kelgan. Hozir 11 yoshda.
Bu trekker... Bakudan çıkan, bakudan çıkan. Trekker atımız, bu trekker at, juda ko'p to'ylarda maraqigan. O'zingiz bilasizman, obunachilar, katta to'ylarda maraqigan ot, demak, ishlaydigan ot bo'ladi, qarniga juda yaxshi ishlaydi. Ko'pchilik aytishi mumkin, faqat Sirdaryoning atrofida solgan, yo'q, General maydoni, Jonboyda ham solgan. Zayn aka shifrni to'yda soldiz, Ikrom aka. Zayni shifrni to'yda ham maraq qilgan. Sayxandagi to'yda juda qoyillatib solgan. Men o'z ko'zimdan ko'rganman o'sha to'yda ham. Juda havas qilaman, Toshkent, Piskentda ham, aerodromda 50 tuyalik men O'zbekiston Respublikasi mana hozir efirlarimizda savol berilyapti, hamma joyda. Respublikamizda eng zo'r to'ylar qayerda bo'ldi deganda, 7-mart kungi to'yda aytyapti. O'sha 7-mart kungi to'yda mana shu trekker otdi, Ikrom aka marra qilganda. Menimcha Sirdaryodan sanoqli ot soldi. Bitta shu soldi-yu menimcha, to'g'rimi? Abdug'an aka Baratchikdan 3 marta solgan. Abdug'an aka Barat zomindagi to'yda 3 marta qilgan. Mana juda ko'p to'ylarimizda solgan mana shu trekker otimiz, mana tomosha qilishlaringiz mumkin. Jonivor mana yaqinda bog'lovdan chiqdi mana. Ha, xudo xolasa endi mana sovutish jarayoni ketyapti endi mana. Ko'pchilik mana anov qilishi mumkin, e'tibor bersin. To'ylarda ko'pincha mana oldidagi anov bilan zashniklar chopadi bo'ladi. Masalan, xohlagan o'sha bu yilgi katta to'ylarimizni agar videolarni ochib ko'radigan bo'lsangiz, mana shu ot solmin marrasini ko'rasiz, faqat oldida unaqa bo'ladi-da, shunga e'tibor beringlar. Oldi zashnigi bor. Mana Ikrom akamiz o'zi zashnigi egar ketish uchun emas, yig'inga qattiq kirgan uchun uzangi puzangi silmas, silib ketmasin deb to'qiladi. Dekim ega hareket maydı başlatma. Karımız bu yangi ot. Şu Ulubek Jo'ramiz oda yangi ot. Qirg'izistondan Tojikistonga o'tib, Tojikiston orqali kim bizga o'tgan laqabi Ayrobus. Endi buni ham Xudo xolasa Ikrom polvon chopadi. Ikrom aka qanday bo'lyapti bu otlar? Men chop qilib o'tgan bu baqa. Buni o'tgan hozi hali bir toy ko'p chopilmagan uloq. Endi Xudo xolasa chopib o'rgatamiz 5 yashar. Tojikistondan o'tib keldi bizga, o'z Tojikistonga Qirg'izistondan o'tib kelgan aslida. Xabar zo'r bilan o'rgatamiz Xudo xolasa. Hali uloqlarga chopmadi toy. Xudoxolisa mana Ikrom akani o'zi meni o'rgatadi. Akalar, men o'zim uyda ot boqamanda otlarimiz bor. Mana ikkita ot bir-biriga yuvoshtiribdi. Xudo xolisa bular chopadi degan umiddamiz. Nimaga? Chunki ko'p joylarda ikkita otli bir xil bir-biri bilan g'ash bo'ladi, anov bo'ladi. Mana ikkita ot ham bir-biriga mos, juda bir-biriga o'rgangan otlar. Xudo xolisa mana shu yangi aerobusni ham qadam qutluq kelgan bo'lsin. Mana har bitta polvon bilan otni bir-biri bilan mutanosiblik bo'ladi-da. Ikrom aka mana shu trekker bilan juda mos kelgan ekanasiz bir-biriga. Bahodir akani Komil kombinatsion qora oti bilan mos keluvdi, xuddi shunga o'xshab. O'zi Ikrom aka oldingi 51-si ham Napoleon ham o'zlari chopgan. Xudo xolisa mana aerobusni ham Ikrom akani o'zi chopaman deyapti, xudo xolisa. Qadam qutqunib kelgan bo'lsin, yaxshi maralab, yaxshi chopish nasib qilsin. Mana shu mana trekkerimizga izdosh trekkerni yonboshida turadigan mana yaxshi tulpor u bani o'qisin, xudo xolisa mana bu yilgi sezonlarda ko'rasizlar mana uloqlarda katta to'ylarda Ikrom aka mana o'zim bu yildan o'rgatishni boshlaymiz dedi chopib. Xudo xolisa
Yaxshi bo'ladi bu yil guloqlar ham mana tayyorgarlik zo'r. Yani 7 kilodan yem yaptı ki hemen hazır 15 kilo yem yiyken bana bak bu da. Az zaman 7 kilodan yem yaptı. Tuhum koşu bir gün eken. 5'te 5'te günü gel tuhum. Mayıs, yan hafta bir gün misal okudan çıkarıp talkan kıvam. Bunu hem koşu bir gün. O atka anca kuvvet buladı, zor buladı. Ben hazır şimdi soğutuşa çıkkandan ki soğutuşa çıkkandan ki 7 kilo kılınken. Kanak yem mi yaptılar hazır? Arpa, bana fakat arpa bunu yiyip demek arpa yegan ot juda yengil bo'ladi, zo'r semiradi degan ota-bobolarimiz gaplari bor. Mana arpa yemini yeb mana trekker ana qilgan. Mana shu otxonaning ichida boqilgan mana namuna qilib ko'rishlaringiz ham mumkin. Xuddi mana shunaqa otxonalarda ot yaxshi boqiladi-da. Endi ot o'zi keyin ertaga mana sovutchilarga chiqqanda o'zini o'rintirib qo'ymaydi. Nega? Chunki bog'lovda baylanib turgan otdan ko'ra yurgan mana ichkarida yurgan ot o'zini tezroq sovutadi. O'shanga ham e'tibor berishlaringizni so'raymiz.